Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum jigarlarim. Hozir video qiladiganim maqsad 10-o'yinimiz haqida video qilyapmiz. Ya'ni hozir finali o'tish kerak edi. Suhrob Basmanda kanalda o'yin bo'layapti. Juda ko'p cho'zilib ketdi. Ishonmasangizlar, hozir kirib ko'ringizlar. Hozir ham o'yini bo'layapti. Hammalaringiz tushunsa bo'ladi. Ishlab kelgansizlar, charchagansizlar. Hammalaringizdan birdek uzr so'rab qolaman. Tushundingizlar degan umiddaman. 85 dona biletimiz qoldi. Inshaalloh ertaga soat 12 da o'yinni kutingizlar. Kim bilet olmoqchi? Mana shu ekranga 500 rublni tayinlangizlar. 81 ta prizlarimiz bor. Главныйсы bitta mashina 2008-yil. Juda charchab ketdimda shu o'yinni o'ylayman deb jigarlar. 1 gektar paxta chapqanday bo'lib ketdim aynan. 500 rubldi mana tayinlangizlar, boshqa mashin qo'ymayman. 399 sali o'yinimiz hozir. Hammangizga omad tilayman. To'g'ri tushuningizlar, ertaga o'yinimizni kuting soat 12 da 85 tagina biletimiz qapti. Bir harakat qilib palvonlar mana 500 rubldi taylab o'yinga qatnashingizlar, hammangizga omad tilayman. Hammalaringizdan uzr so'rab qolaman. Gazini bosingizlar. Assalomu alaykum do'stoni aziz, assalomu alaykum barodaro. 85 donaydiga bilet mondagay. Suhrob Basmanda kanal Suhrob Basmanda va bo'zi guzashsay, hami kvartira moba. Hozir final shamek zaronim guftesa budemki, finalish vaykard. برای بخاطر همین پگا ساعت 12 عبید پا انشاءالله فینالش میشود 85 در بلیت مونده اگر همه تو ما ازور میپرسم گرس زیر کنین فقط بفهمنین پگا فینال های 85 در بلیت مونده اگر 81 تا پریز گلاونش یک تا ماشین همه تو ما اومد میخواهم تذکری کنین همش خوب میشود